Qizlar, bizga shunaqa Dior brendidan двоечка lar keldi. Qaranglar, qanaqa zo'r variant. Oldidan ko'rsanglar, judayam шикарный variantda, qizlar. Manjetalariga e'tibor qilinglar. Materialni qaranglar, qanaqa бархатный material. Качество judayam zo'r, идеальный. И рабочий карманчик lari bor o'zini shunaqa. Yonidan ko'rsanglar, qizlar, farqiga borasizlar o'zinglar, judayam zo'r variantda. Orqasini ko'rinishini ko'rsataman. Orqasini ko'rinishi, qizlar. Yengini ko'rsatib o'taman. Yengini qaytirib ham kiysa bo'ladi, и tushirib ham kiysa bo'ladi. И o'ziga moslangan kiloti, qizlar, kilotini yonlarida shunaqa o'zini brendi и yonida рабочий карман i bor. Bellari rezinkali, shnurlari рабочий, qizlar. Orqasida ham bitta cho'ntagi bor mana. Qizlar, карманчик i ham рабочий, orqa карман i ham. Kimga kerak bo'lsa, direktga murojaat qilsanglar bo'ladi. Razmerlari standart, qizlar. Наличие da bor. Доставка xizmatlarimiz ham sizlar uchun ishlab turibdi.